Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Sizlar bilan men Abdullayev Rahimjon. Aziz teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz bosh hamkori Farrux Dental Stomatologik klinikasi va shu yerning bosh shifokori hamda asoschisi stomatolog Abdurahimov Farrux Masharipovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdurahimov Farrux Masharipovich 2012 yildan 2017 yilgacha Buxoro davlat tibbiyot institutini tamomlagan. 2018 yilda Xorazm viloyat sog'liqni saqlash vazirligi boshqarmasi tomonidan malaka toifasi berilgan. Hozirgi kunda Farrux Dental Clinic'da stomatolog bo'lib ishlab kelmoqda. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi tish implantatsiyasi va bu haqda bizga mana shu yerning shifokori Abdurahim Farrux Masharipovich so'zlab beradi. Tish implantatsiyasi haqida bizga ma'lumot berib o'tsangiz. Tish implantatsiyasi bu mavjud bo'lmagan tishlar, ya'ni tushgan tishlarning o'rniga kasallangan, yallig'lanish oqibatida zararlanib nobud bo'lgan tishlarning o'rniga sun'iy tishlar, ya'ni implant tishlar o'rnatish amaliyot hisoblanadi bu implantatsiyamiz. Implant tishlar o'tgan asrning 90-chi yillarida asosan paydo bo'lib, takomillashib, kundan-kunga takomillashib, hozirgi rivojlanish bosqichiga yetib kelgan hisoblanadi. Shu orqali hozirgi kunda bugun klinikamizda ham shu tish implantatsiyalari o'rnatilish operatsiyalari muvaffaqiyatli o'tkazilib kelinmoqda. Insoniyat tish muammolari paydo bo'lgandan beri har xil usullarni qo'llab kelmoqda. Ya'ni tishda mavjud bo'lmagan tishlarning o'rnini, yo'qotilgan tishlar o'rnini tiklash maqsadida har xil amaliyotlarni shu paytgacha o'tkazgan. Bu 2-3 asr oldin boshlangan bo'lsa, hozirgi kunga kelib eng takomil nuqtasiga yetib keldi. Implantat tishlar rivojlanmasidan oldin tibbiyot vrachlari tomonidan ko'priksimon protezlar, olib qo'yiladigan protezlar va shunga o'xshagan boshqa konstruksiyalardan foydalanib kelingan. Buni eng takomil nuqtasi implant tishlar bugungi kunga kelib 21 asr masalan hozir 2020 yilga kelib eng takomil nuqtasiga yetib keldi. Bular haqida ya'ni o'zi asosan boshlanish davri 1990 yillarda takomillanish boshlangan bo'lsa, bugunga kelib eng yuqori cho'qqisiga yetib kelgan. Ya'ni tish implantatlari organizmga zararsiz, uzoq muddat xizmat qiluvchi va mustahkamlik darajasi o'ta yuqori bo'lgan bosqichlarga bugungi kunda yetib keldi. Bundan tashqari implant tishlar hozirgi kunga kelib tabiiy tishlar formasini, ya'ni tabiiy tishlar shaklini, rangini va funksiyasini bemalol to'liq tiklaydigan holatgacha yetib keldi. Bu tibbiyotimizni, xususan stomatologiyamizni eng yuqori mukammal darajasi deb hisoblasak arziydi. Ushbu implantatsiya amaliyotlari klinikamizda shu yildan boshlab muvaffaqiyatli amalga oshirila boshlandi. Asosan bu amaliyot kimlarda o'tkaziladi? 20 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan bemorlarda, ya'ni tish implantatsiyasi zarur bo'lgan bemorlarda o'tkazilib kelinadi. Tishsizlik muammosi bo'lgan barcha bemorlarda ishlatilishi mumkin. Ya'ni bitta tish bo'lishida, bitta yoki ikkita yoki umuman tishsizlik holatlarida bemalol qo'yiladi va tishlarni to'liq tiklanishida, chaynov sistemasini yaxshilanishida, tabassumda va shu kabi boshqa tish bilan bog'liq muammolarni bartaraf qilishda bemalol to'liq to'kis yordam beradi. Tish implantatsiyasiga qarshi ko'rsatmalar haqida bizga ma'lumot berib o'tsangiz. Bu amaliyot asosan o'rta yoshdagi odamlarda o'tkazilinadi. Bu implantatsiya amaliyoti o'tkazilishiga qarshi ko'rsatmalar mavjud. Bular orttirilgan immunitet tanqisligi sindromi mavjud bo'lgan bemorlar. Xo'p, qandli diabet kasalligi yuqori darajadagi bemorlar, gemoglobin miqdori, qondagi gemoglobin miqdori kam bo'lgan, immunitetda muammosi bor bo'lgan bemorlarda asosan o'tkazilmaydi. Bundan tashqari biriktiruvchi to'qima bilan bog'liq kasalliklar, ya'ni suyak kasalliklari, qon kasalliklari hamda miokard infarktini o'tkir bosqichini o'tkazgan bemorlarda bu amaliyot o'tkazilishi
kechiktiriladi yoki o'tkazilmaydi. Bundan tashqari suyak holati bilan bog'liq bo'lib, suyak holati javob bermaydigan holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, har xil holatdagi nima bo'ladi? Bu diagnostika bosqichlarimizdan o'tgandan keyin bemorga maslahatni keyin to'liq ayta olishimiz mumkin. Sizda mavjud holatlar bo'yicha o'tkazilishi mumkin yoki o'tkazish taqiqlanadi. O'tkazish maqsadga muvofiq bo'lmaydi mavzusida bemor bilan suhbat hamda ruhiy holatlari tekshirilib, keyin qo'yilinadi. Bundan tashqari ruhiy kasalligi bor bo'lgan bemorlarda tish implantatsiyasi mumkin emas. Undan yana qo'shimcha qiladigan bo'lsak, bruksizm kasalliklari, ya'ni tishlarni g'ichirlatish kasalligi bor bo'lgan bemorlarda bu amaliyot o'tkazilmaydi. Bundan tashqari yana qarshi ko'rsatmalar mavjud va bemorlarni to'liq diagnostika, boshqa umumiy kasalliklari bilan o'tkazilgandan keyin, diagnostika qilingandan keyin tish implantatsiyasiga ko'rsatma berishimiz mumkin. Asosan 5 bosqichli laboratoriyadan tekshiriladi. Qon analizlari, suyak analizlari hamda rentgen analizlari ko'rgandan keyin, diagnostika qilingandan keyin bemorga implantatsiya uchun ko'rsatma beramiz. Amaliyot qancha vaqt davom etadi? Xo'p, tishlar implantatsiya operatsiyasi agar bemorning barcha analizlari yaxshi ko'rsatkichlarni bersa, yoshi, suyak holati hamda ruhiy holatlari yaxshi bo'lgan, kayfiyati yaxshi bo'lgan, tushunchani qabul qilgan bemorlarda amaliyot o'tkazilishi yarim soatdan 2 soatgacha davom etishi mumkin bo'lgan amaliyot hisoblanadi. Amaliyotimiz agar bemor hamma bosqichlardan, laboratoriya bosqichlaridan, diagnostika bosqichlaridan o'tib, bemalol analizlari javob beradigan bo'lsa, bu bosqichimiz 20 minut, yarim soat yoki tish implantlari soniga qarab 2 soatgacha davom etishi mumkin. Yoki qo'shimcha operatsiyalar bo'lishi hisobiga davom etishi mumkin. Implantlar yuqori jag' uchun asosan tugash davri yuqori jag'da 2, 3, 4 oygacha davom etishi mumkin kutish davri. Ya'ni bosqichlari shunday bo'ladiki, birinchi kunida amaliyotimiz 1 soat davom etadigan bo'lsa, bu amaliyotdan keyin bemor uyiga javob beriladi. Uyida 2 oy davomida implantat tishlarni osteointegratsiyasi, suyak bilan moslashuvchanligi tekshiriladi hamda kuzatilib boriladi 2 oy davomida. Keyin 2 oydan keyin barcha amaliyotlar suyak integratsiyasi yaxshi bo'lgandan keyin yana qaytadan rentgen diagnostika qilamiz. Klinikamizda hamma narsasi mavjud. Rentgen amaliyotdan keyin tish implantlarini ustiga tish qo'yish bosqichi boshlanadi. Tishlarda bemalol kulish, tabassum qilish va chaynash funksiyasi tiklanishi uchun 3 oy, eng ko'pi bilan 4 oy vaqt kutish bosqichi bo'lishi mumkin. Shu bemorimiz kelgandan keyin 2-3 oyning ichida bemalol yeb, chaynab, tabassum ulash vaqti bo'ladi. Bilamizki, ko'pchilik insonlar stomatologga murojaat qilishdan qo'rqishadi, ya'ni implant tishlarini qo'yish jarayonida og'riq bo'ladi deb. Bu fikr qanchalik to'g'ri? O'rinli savol bo'ldi albatta. Bizni implant tishlarimizni qo'yish jarayonida ham, undan oldin ham va implant tishlar qo'yilgandan keyin ham biror marta bemorlarimiz tomonidan shikoyat bo'lmadi og'riq mavzusida. Ya'ni og'riq va boshqa mavzularda ham hech qanday murojaat, shikoyat bo'lmagan. Bemorimiz implantatsiya bosqichidan o'tgandan keyin 3 kun davomida ambulator sharoitda ko'rib ostida bo'ladi, qaramog'imiz ostida bo'ladi, tekshirilib, ko'rilib boriladi. Shu paytgacha hali bironta bemorimizda bunaqangi og'riq holati bilan murojaat bo'lmagan. Tish implantlarini barcha stomatologlar qo'yishi mumkinmi? Ya'ni bunga zamonaviy alohida uskunalar kerak. Yaxshi savol bo'ldi. Tish implantatsiyalarini barcha stomatologlar qo'yishi mumkin emas. Ya'ni implantolog bo'lishi talab qilinadi. Undan tashqari implant tishlarini o'ziga xos o'zini naborlari bor, instrumentlari, jihozlari bor, uskunalari mavjud bo'lib, o'sha uskunalar yordamida vrach stomatolog, implantolog tomonidan tish implantatsiyalari o'tkazilinadi. Va bu uskunalar Farrux Dental klinikasida mavjud. Albatta. Bu uskunalar o'zimizda Koreyada ishlab chiqarilgan uskunalarimiz bo'lib, bular hozirgi kunda o'zimiz uchun foydalanib kelinmoqda. O'zimiz va vrach bemorlarimiz uchun shu uskunalar yordamida foydalanib kelinmoqda. Xohlasangiz, ular bilan qisman tanishtirib o'tkazish mumkin. Thank you.
şurada işləp yürüyən doktorlarımız var, şifakarlar gəl, həm məsələ bindət 4 il kimi öldürəmən, ağrıqsız, yaxşı bilən, şimdi etibarı bilən davaladılar işimini. Həm məsələ rəhmət, minnətdarma həm məsələ. Stomatolog huzuriga kelishdan oldin bemorlarda yana bitta qo'rquv mavjud. Bu qo'rquvda ko'rik jarayonida yuqumli kasalliklar yuqishidan qo'rqishadi. Bu fikr qanchalik to'g'ri? Asosli va o'rinli savol bo'ldi. Chunki bu amaliyot bilan bog'liq va stomatolog bilan bog'liq juda ko'p bunday holatlar aniqlanganligi, shu kungacha aniqlanib kelayotganligi achinarli holat albatta. Lekin biz şunu ishonch bilan ayta olamizki, hozirgi zamonaviy uskunalar oldingi uskunalardan ko'ra yuqori texnologik bosqichlardan o'tadi. Va bizning klinikamizda eng zamonaviy avtoklavlarimiz, sterilizatsiya uskunalarimiz bilan jihozlanganligi uchun bu narsa bo'yicha bemalol bemorlarimiz ko'rib, o'z ko'zlari bilan ko'rib va tekshirinib, keyin bemalol xulosalar bera olishadi. Ya'ni amaliyotdan oldin va amaliyotdan keyin ham laborator bosqichdan o'tib, o'zlariga ishonch hosil qila olishlari mumkin. Farrux Denta klinikasi 2018-yildan hozirgi kungacha o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Klinika 24 soat davomida bemorlarga xizmat qiladi. Agarda siz TTV telekanali Salomatlik bilan yangi hayot sari ko'rsatuvini ko'rdim deb klinikaga tashrif buyursangiz, klinika sizga 20% chegirma e'lon qiladi. Bu yerda nafaqat implant ishlari, balki tish qoplamalari, ya'ni blomba qo'yish, tish oqartirish va boshqa xizmatlar ham ko'rsatiladi. Farrux Denta klinikasi, biz tabassum ulaşamız. To'liq ma'lumotni albatta klinikamizga kelgandan keyin to'liq batafsil tushuntirib bera olamiz, ammo shuni ta'kidlash lozimki, implant ishlar sifat va narx bosqichlarini shu kungacha eng asosiy bosqichiga yetib kelgan deb ayta olamiz. Chunki shu paytgacha bu tishlarning narxlari ancha qimmat bo'lib, xalq uchun, ehtiyoji uchun katta summani tashkil qilib kelgan bo'lishi mumkin. Lekin bugunga kelib, zamonning rivojlanishi bilan ham narx tomonidan pastlash, sifat tomonidan esa yuqorilash bosqichiga yetib keldi. Shuning uchun bitta narsa ayta olishim mumkin, hozir efir orqali narxni ayta olmasam ham, klinikamizga kelgan bemorlar aynan shu ko'rsatuv orqali kelganligini ta'kidlab, TTV kanalida, salomatlik dasturida ko'rib keldik degan nima bilan murojaat bilan kelishadigan bo'lsa, aynan shu bemorlarimiz uchun 20% chegirmani biz klinikamiz tomonidan taqdim qilamiz. Mana aziz teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugun ko'rsatuvimiz bosh hamkori Farrux Denta stomatologiya klinikasi. Keyingi ko'rsatuvlarimizga uchrashguncha xayr salomat bo'ling. Farrux Dental Clinic stomatologiya markazi bilan bog'lanish uchun 97 kodi bilan 303-96-26, 94 kodi bilan 230-90-70 raqamlariga qo'ng'iroq qiling.